Hammaga salom do'stlar, men sizlar bilan Arti.uz obuna. Bugungi videoda biz imperiya quramiz. Gapir. Do'stlar, biz baxtsiz obunaman men. Shunga like bosib qo'yinglar. Qo'yam obuna bo'linglar deyapti. Bo'lmasam suzib yuboraman yoninglarga borib deyapti. Mana qo'y. Bunaqa deyapti. Aytgancha do'stlar, obuna tugmasini bir urib, telefon ekranini sindirib qo'yishni esingizdan chiqarmang. Bo'lmasam imperiya qurishni boshladik. Bor, Do'stlar, bugun sizlar bilan kim imperiya quramiz. Yo'q. Telefoningizni bu hafta sindirish esingizdan chiqmasin. Bor, qishlog'ingdagi temirlarni olib kel. Menda temir yo'q bo'lsa kerak. Qishlog'ingdagi kompot. Чейин АКШ кандай дейсизби? Жазыңыз. Ey qoravoylar, tezroq obuna bo'linglar. O'qib olgan obuna bo'linglar, qoravoyga emas. O'qinglar, hammaga obuna bo'lib qo'yinglar. Chunki hamma 100 mingta bo'lmoqchi. Hamma. Yo'q, hamma. U temir bor ekan, bitta olma bor ekan. Ko'paytiramiz temirni. Uni kirka oltin. Uxlayapti u. Qishlog'imga kel. Kompot uyga kel. Olmani yeyapman. Shu qishloqqa yaqinlar-yu. Ha? Ko'paytiramizmi? Hmm. Mana orqamdagi u lekin qishloqlarga o'xshamay, u oppoq qishloqlarga o'xshab like bosib obuna bo'lib qo'yishni Men ham esingizdan oppoqman. chiqarmang. Men ham oppoqman. Bo'pti. Manglashdim. Mana Ochdim. hamma temiringni sol. Uni olyapman. Meni qayta yez. Olmani keyin ko'paytiramiz. Endi hamma nima temirlaringni sandiqqa sol. Endi qayta yez. Bittasi oshishga qolib qoldi. Bo'ldi, yetadi. Hatto Yo'q, yana ko'paytir. Chunki biz qishloqni o'rab imperiya qurishimiz kerak. Oz solamasang solma. Blok qilamiz, blok. Qayta yez. Olmani ko'paytiramiz u. Olmani. Bo'pti, tezroq bo'l. Keyin Bo'ldi. biz kuchayib olib keyin Senga temir solmabman-u, kuchaygan. Olma. Olmani ko'paytiraylik. Olma yo'q. Olmani. Yo'q. Qornim ochdi. Qo'ling ochgan bo'lsa, olmani ye. Bittalarda. Mayli, ol. Sizda ko'p ekan-u. Yettita qoldi, xolos. Tezroq daraxtga avla. Kuchayish kerak, imperiya quramiz deyapmiz biz. Qoravoy. Yo'q, oqvoylar obuna bo'lib qo'yiladi. Men ham o'qiyman. Yo'q, oqvoylar obuna bo'lib qo'yiladi deb qo'y. Oqlarda like bosib qo'yinglar obuna. Oqvoylar obuna bo'lib qo'yiladi. O'qiylar obuna bo'lib qo'yinglar. Ha, mayli, gapiraman. Tushundinglar. Men unda tualetni boshidan daraxt olaman. Qanday qilich yasasak bo'lmaydi endi. Bitta qishloqqa ketyapti ekan menda. Ketyapti ekan. Bo'pti. Uyga olyapsan-e. Unaqa holat so'zlarni gapirma. Uni qaysi uyda yashashini aytayim? Ha? Changni olib, spirtli idishga tashlasam, nima sodir bo'ladi aytchi? Qo'l, to'g'ri. Shu chuvalchangdan nikotinli idishga tashlasam nima bo'ladi? Yana o'lib qoldi. Ana endi shunaqa chuvalchangdan tuxum idishga solib qo'ysam nima bo'ladi? Tirik qoldi. Endi hammasiga qarab turib nima xulosaga kelding? Ham o'zing uyni o'rab chiq, Yusuf, xohlaganingni tanla. Tuxumingizga qurt tushib ketarkan. Qo'limiz yo'q qilamiz, yo'q qilamiz. Biz yo'q qilmaymiz. Ben loyda o'raman. Nima sodir bo'ladi aytchi? O'lib qoldi. Men tosh bilan o'rayman. Men temir bilan. Meni ham temir bilan temir sinmaydi. Chunki u artefakt. Temir artefaktda. Doim artefakt temir bilan quradi. Изумруд dan quradi nima qishloq. Men изумруд qilmayman. Qishlog'iga o'xshab gapirib qo'y. Do'stlar, men buni изумруд da qilmayman. Men artefaktni. Ko'tingizni qisarsiz. Men aytdim, изумруд im yo'q, shuning uchun temirdan qilyapman. Do'stlar zerikib ketdi, o'zingga qaratib gapirib qo'y. Mana bu. Meni ishim tugamayapti. Kompot uyi, loy uyini ko'ryapsizlarmi? Meni uyim O'sha emas u. loyga o'xshamay. Meni uyim emas Men u. senga gapirmayapman. Loyga o'xshamay, tezroq obuna bo'linglar. Men kompot Hozir shu obuna bo'lmaganlar shu uyda yashasin. Men kompot uyda yashayman. Ha, obuna bo'lmabsan menga. Vaqtimiz tugayapti, Yusuf, tezroq uyini qurmasang. Qo'y topdim. Menga nima? Buni qo'y bor. Ko'paytiramiz. Video vaqtimiz oz qoldi, Yusuf. X rekorder videoni chiqarmay qo'yapti. Uzoq ovordinglar deb. Kompot uyda yashayman. Bo'pti, loylikni o'g'irlash kerak. Men minorada yashayman. Yusuf, yonimga kel, temir tugadi. Nima ishlatasan? Ha, men uyimni o'rab chiqyapsan. Men kompot uyda yashayman. Bo'pti, yonimga kel. Kompot uyni suvga olib chiqdim. Bo'pti, yonimga kel. Meni uyim bu kompot uyi. Bu kompot uyi emas, jinni. Men mana shu yerda yashaysan. Sandiq mana. Ey, sandiqni qo'yaman. Och sandiqni. Qayta qaytasiz. Aka, menga ham Sol sandiqqa. Hammasini sandiqqa sol. Juni ham ko'paytiraylik. Bo'pti, to'xtab tur, birinchi temirni ko'paytiraylik. Hamma temirni sandiqqa sol. Bo'pti, juningni ol. Bo'ldi. Menga ham ikkita sol yana. Bo'ldi. Yetadi. Yo'qol endi meni uyimga. Aka, men sizni uyingizda uxlab olay. Bor o'zingning uyingga borib uxla. Kecha tushyapti. Mayli, bor o'zingning uyingga. Yusuf, hozir yana 30 minut, 30gacha sanayman, video tugaydi. Menga yo'q qilarkan. Viruslardan bo'ladi. Yo'q. Uf. Xato qo'yaverar ekanda. Meshtaydan yotoq yasab olay. Aka, videoni o'chirib qo'ying. Yana videoni yoqamiz. Hozir to'xtab turib, uyimizni qurib olib. Men ketdim kompot uyga. Uyimni qurib olgunimcha faqat, bo'pti. Kompot uyni topdim. Baqir chaqirdi ham to'xtaydi. Yusuf, yonimga kel, videolarni xayrlashib yana video olamiz. Boshqa video olaylik. O'zingga qarab yonimga kelib. Yonimga kelib tezroq o'zingga qara. Qo'limga olay. Hammaga xayr do'stlar, men sizlar bilan Artur obuna bo'ling. Obuna bo'ling.